Bitta uyda necha jonsan, bir-biringa mehmonsan. Ota-onang bag'ridan so'ng avvora yo jahonsan. Eslanishda jon eding, qanday mehribon eding. Sig'arding bir to'shakka, to'yarding bir yemakka. Endi esa hovli tor, hovli emas dunyo tor. Bir qorindan tug'ilgan aka-ukalar ag'yor. Yilday uchdi bolalik, suvday oqdi bolalik. Ota-onang omonat, yo'ling poylaydi sho'rlik. Akang holin bilmaysan, opangdan hol so'rmaysan. Ota-onang g'animat, oyda bir bor ko'rmaysan. Ro'zg'or yukizilmikin yoki yor shirinmikin, uydan ortib hol so'rmoq shunchalik qiyinmikin. Ey do'stim, dunyo omonat, inson insonga g'animat. Vaholanki na bu g'amlar abadiy va na bu umr.